Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Kaliforniyalik 31 yoshli Jessica Alining 2 nafar farzandi bor. Ikkinchi farzandini dunyoga keltirganiga 6 oy bo'lgandan so'ng ushbu ayol farzand ko'rmagan bir Xitoy oilasi uchun surrogat ona vazifasini o'tab berishga rozilik bildirdi. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Buning evaziga qabul qilib olinadigan 35 ming dollarlik gonorarni esa ushbu ayol shaxsiy turar joy xarid qilish uchun sarflashni maqsad qilgandi. Uning turmush o'rtog'i Ortel Jasper ushbu qarorni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga harakat qildi. Sun'iy urug'lantirish jarayonidan 2 oy vaqt o'tib, shifokorlar Jessica'ga egizak farzand kutayotganligini ma'lum qilishdi. Bu xabarni eshitgan xitoylik bundan benihoya xursand bo'ldi va va'da qilingan gonorarga yana 5000 dollar qo'shib berishlarini ta'kidlashdi. 2016-yilning dekabr oyida Jessica kesarcha kesish yo'li bilan egizaklarni dunyoga keltirdi. Michael va Max deb ism qo'ygan ushbu o'g'il bola egizaklarni shu zahoti biologik ota-onaga topshirishdi. Xitoyliklar bilan tuzilgan shartnomaga muvofiq Jessica ushbu egizaklar bilan 1 soat vaqt o'tkazishi belgilab qo'yilgandi. Biroq shunga qaramasdan bolalarni tug'ruq jarayonidan so'ng darhol olib ketishdi. Kunning ertasiga xitoylik juftlik go'daklarning suratini mobil telefon orqali Jessicaga yuborishdi. Mazkur suratga yaxshilab razm solgan Jessica bolalarning bir-biridan qanchalar farq qilishiga ahamiyat berdi. Negaki, egizaklardan biri xitoyliklarga mansub, ikkinchisi nisbatan qora tanli ekanligi kundek ravshan edi. Shundan so'ng, ular DNK tekshiruvini o'tkazishga qaror qilishdi. Va o'tkazilgan tahlil natijalariga ko'ra, egizaklarning ota-onalari butkul boshqa insonlar ekanligi oydinlashdi. Bolalarning biri haqiqatdan ham xitoyliklarga mansub edi. Biroq ikkinchisi amerikaliklarning tug'ishgan farzandi bo'lib chiqdi. Ma'lum bo'lishicha, Jessica homilador bo'la turib, o'z turmush o'rtog'idan yana homilador bo'lishga muvaffaq bo'lgan ekan. Bunday hodisa, ya'ni homilador bo'la turib, yana bir bolaga homilador bo'lib qolish jarayoni fanda superfitatsiya deb nomlanadi. Tibbiyot tarixida shunga o'xshash hodisalar ko'p ham sodir bo'lmagan. Biroq ushbu ayol onalik huquqini olish uchun jon jahdi bilan kurashishiga to'g'ri keldi. Va bolaga egalik qilish uchun haqiqiy urush boshlandi. Xitoylik er-xotinlar qonunan ikkala bolaning ham ota-onalari hisoblanishardi. Ular Jessicaga ushbu farzandini qaytarib olishi mumkinligini, faqat buning uchun kompensatsiya sifatida 18 ming dollar tovon puli to'lashi kerakligini aytishdi. Aks holda bolani biror-bir boshqa oilaga berib yuborishlarini ta'kidlashdi. Ammo Jessica o'g'lini qaytarib olish uchun hamma narsaga tayyor ekanligini bildirdi. U turmush o'rtog'i bilan birga taxminan 3000 dollarni yaxshi advokat yollash uchun sarf qilishdi. Yaxshiyamki, yakunda ushbu go'dak o'zining oilasiga qaytishga muvaffaq bo'ldi. Boisi, uzoq davom etgan sud jarayonlaridan so'ng ushbu oila xitoyliklarga hech qanday tovon puli bermaydigan bo'ldi. Tovon pulini to'lab berishlikning barcha sarf xarajatlarini agentlik boshqarmasi o'z zimmasiga oldi va ushbu mablag'ni ichki fonddan to'lab berdi. Natijada o'z bolasiga egalik qilish huquqini qonuniy tarzda olish uchun Jessicaga taxminan 3 oy vaqt kerak bo'ldi va endilikda haqiqiy ota-onasi Malachi deb ism qo'ygan ushbu go'dak o'zining aka-ukalari bilan birga istiqomat qilmoqda. Jessicaning so'zlariga ko'ra, agar u surrogat ona bo'lishga rozilik bermaganda, u holda hozir ularning yana bir o'g'illari bo'lmasligi ham mumkin edi. Bizda hozircha shular edi. Studiyada Dilshod Bedil. Xayr, salomat bo'ling.
Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.